Assalomu alaykum. Bugün bizlar Jarqishloqdagi, Urgutdagi Jarqishloqdagi 129-chi maktabda turibmiz va Facil Education ijtimoiy yordam loyihasi asosida mana shu maktabni bolalar uchun sharoit yaratib, mana shu kutubxonasini chiroyli qilib, 350 tadan ziyod kitoblarni qo'yib berdik. Endi xudo xolasa yana shu Facil Education ijtimoiy yordam bo'lgan loyihasi asosida boshqa maktablarni ham chiroyli qilib, kutubxonalarni, nafaqat kutubxonalarni, boshqa joylarni ham shu yosh avlod uchun sharoitlar yaratib berish uchun harakat qilyapmiz. Umid qilamizki, boshqa maktablarga ham shu yordamlarimizni yetkazib, shu yosh avlod shu kitoblarni o'qib